Akaza yuzga, akaza o'zbek yuzga bo'lyapman. Bugun mana akamdan qiyin keldi. Mana ana yurib qishloq toping debdi. Xo'p, buni bajarib ko'ramiz. Bu men buni ana yerda tug'ildim. Xo'p, bunaqa bo'lyapti. Ana bo'lyapti. Bitta ketib qara. Xo'p. Uyda tez tugab qolsa. Qishloq topdim do'stlar. Men qishloq topdim. Yoshsam bo'ladi. Do'stlar, tez deganda videoni tosdim mana. Bir deganda qishloq topib oldim do'stlar. Давай. Do'stlar, mana men buni yerda topib oldim. Xo'p, bu montaj emas, qanday emas. To'g'ri, men rostdan topib oldim shuni. Montaj desangiz ishonmayman. Xo'p, ana bu deganda topib oldim. Bo'ldi, xayr. Qiyin shartlarni menga beringlar, xo'pmi?